Gürbemizden geliyordu. Yani salonluğun domlar. Saraton tüfeğiyle tanıdaki yığıladığın sularının yerinleşi onu çıkıp geçiyor. Yine bitti. Saraton keserliği tüfeğiyle tanıdaki yığıladığın sularının yerinleşi ve onu çıkıp geçiyor. Yine bunu yenerse de bu yerde endi bilmayman men o'zim insonni alhamdulillah Alloh taolo qodir qilganicha tiniq tushunganligimiz uchun saratonda ya'ni funksional buzilishda hammasida ham suv yig'ilavermaydi. Hammasida ham suv yig'ilavermaydi. Ma'lum bir holatlari bo'ladi. O'shinda o'shida masalan buyraydagi buzilish suv yig'ilishlik, quvg'lardagi buzilishlik, suv yig'ilishlik, funksional buzilishligi. Xo'sh jigarda funksional buzilish, suv yig'ilishligi. O'pkada funksional buzilish, suv yig'ilishligi. Tinkada funksional buzilish, suv yig'ilishligi. Bu o'zini darajatlariga qarab turib bo'ladi. Hammasida ham suv yig'ilish holatlari kuzatilmaydi. Bu yerda suv emas, asosan o'simta holatlari bo'ladi. Endi shunday holatki, yuz qismida ham, yuz qismida mana bitta ukamiz kelyapti, mana uje 2 kunda ham uje 3 bosqichga o'tishiga, ikkinchi bosqichga o'tishi uje olib kelarmab shekilliga. Yo'qmi, kelmadim bugun? Men ularga qattiq tayinlagan edim. Uje bir marta operatsiya qilib qo'yishgan. Endi hozir mana o'zi yo'qda aytib qo'yli, unikini asosiy qismini suv ham tashkil qilyapti. Hozir u bola astodil bo'lib, astodil bo'lib harakatda bo'linadigan bo'lsa, qonli suv chiqib ketadi. Burunlarda yoradi. Yuzmun deb bo'lib ketgan qonli suv chiqib ketib, haliga narsa normallashib oladi. Nimaga deyiladigan bo'lsa, miya et go'sht ko'shib o'sib ketilayotgan holatni tezda karsivalan chiqarib yuboradi. Pachaqini chiqarib yuboradi, u qonli, yiringli suv bo'lib turib oqib ketadi. Keyin yuzdagi holat shunday pasayib turib, normativ holatga kelib olishligi. Endi uning uchun u bolalar qatnashi kerak. Bu vacib sifatlardan tana faydalanış gerek. Onun için etkenimiz çırali halatlar bulursa yakışık oladı. O bir de su yığılışlığını yok atadığın asası inerse bu vaciblerden faydalanışlık. Şunu duraldım mı? Birinci, funksiyonel büzülüş berip durulup da funksiyonel büzülüş tüketkizilinadı. Kayırdan beri yaptı. Asas yok atılınadı. Asas yok atılınken ki tepa markaz bog'lanish uzilgandan keyin masalan o lampochka yonib turgan bo'lsa borib turib qo'lingizni tiqmaysiz yetta tuzataman deb. Ha? Mana bu asosni tasdida o'chirganingizdan keyin plechatordan, ha? Yo bora avtomatdan tashlaysiz, keyin borib turib qo'lingizni tiqasizmi, boshqa qilasizmi, farqi yo'q, uni qizig'i qolmay qoladi. To'g'rimi? Xolisligini sindirib, pachaqlarni maqvaraverasiz. Endi bu asoslari uzilgandan keyin u yerdagi holatlar, bez holatlari yerinli qon shakligacha kelib yo'qolib ketishligi. Oddiy absiz deymiz. Absiz. Uni qoni bor, bez holati bor. Asal qo'yishligi bilan bez holati degi ham ukoldan qolgan narsa. Qonga aylanib turib, qora qonga aylanib turib chiqib ketadi. Uni chiqarish uslubiyatlarini ham bir berib o'tib ketganmiz. Yo bo'lmasa uni operatsiya qilish yo'li nima desa, qo'l bilan. Dumbani ichi yoni yo'q. Yo'q. Yorib-yorib turib, asab sistemasiga tegizmasdan turib tashlab olish. Yo bo'lmasam asal ko'p qo'yishlik bilan yana haligi bez qonga aylanib turib, qora qonga aylanib turib chiqib ketadi. Tushuntirildimi? O'shuning uchun biz boshqa meditsina bilan ham, tabobat bilan ham hisob-kitob qilmaymiz. Bo'ladigan holat jarayonlarda aytib o'tib ketiladi. Bunday holatlar albatta bog'lansin vojib shifolar bilan. Xudo xohlasa, inshaalloh bu narsalardan qutiladi. Vojib shifolarda bog'landi. Bu rak, funksional buzilish biz bular to'g'risida ma'lumotlar berganmiz, o'sha ma'lumotlarga kirib turib, o'shundan xulosa olib, o'shundan foydalansa yaxshi bo'ladi. Tushuntirildimmi? Bormi savol? Assalomu alaykum va rahmatullohi.